Ana dostlar, misafir diyergenler bana aş sizi yaptık falanlar ge. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ana güçler. İlan kılıyoruz bana. Misafir diyergen akkele tanışlar var mı? Bu da falası. Bana aş sizi, aş halka aş tarikatı yaptım bana. Kilo orası. Power bak, hormay. Yaşımız kanı, bu da falası ilgi aş mı? Hay yaşa. Misafir diyergen acıda sağın attı bu aştı. Ana güçleri bile. İyi gebe bana. Kilo orası dostlar. Çerçemek power bak. Mal, rahmat. Assalomu alaykum. Xalaldimiz YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi kurash muxlislari, mana bugun xudo xolosa Surxondaryo viloyati Oltinsoy tuman Sayrak mahallasidagi bo'ladigan kurashga mana keldik. Bugungi solimlarni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana bir qura 30 tadan ziyod echkilari bor. U yerda yana qo'shimcha keladigan qo'chqorlar bor. Xudo xolosa bugun juda zo'r katta kurash bo'ladi. Do'stlar, hozir sroshni bo'lib qoldi bu ham. Super tavoqqa avtomobili ham bor ekan. Hozir avtomobili ham kelsa soat 1 da kurash boshlanadi. Hamma polonlarga yetkizingizlar. Surxondaryo bo'ylab hamma polonlar kelaversin. Yana keyin 3 ta tonasi bor. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana 3 ta tonasi. Tonalar ham mana yaxshi-yaxshi tonalar. Keyin yana toylari ham bor. Mana 2 ta toyi ham bor. Xudo xolosa bu toylar ham qo'yiladi. Bemalol kelaverasizlar. Xudo xolosa juda yaxshi katta kurash bo'ladi. Keyin avtomobil mashina qo'yilyapti. Jiguli. Jigulisi ham yaxshi jiguli. Hozir jigulisi ham kelsa, sizlarga ko'rsatib o'tamiz xudo xolosa. Ana qo'limizdan kelgancha ko'rsatishda harakat qilyapmiz solimlarni. Shoshilmasdan bemalol kelaverasizlar. Telegram gruppalarimiz bor. O'sha kommentariyada qadab qo'yibsiz. Telegram gruppaga kirsangiz, kurash bo'ladigan manzilni lokatsiyalarini talab qo'yibsiz. Bemalol kelaverasiz. Hammaga sog'lik, omonlik. Xudo xolosa bugun ko'ramiz qaysi polonlarga nasib qilar ekan. Super tavoq avtomobil. Jiguli 06 qo'yilgan.